hamma narsadan shubhalanadigan hamma narsadan gumon axtaradigan hamma narsani ichida biron narsasi shubhali ekanligini biladigan o'rganadigan ko'radigan odamlarni ko'rganmisizlar ular bugun shamol bo'lishdan shubhalanishadi bugun ularni bugun ularni hayotida birov uni farzandiga uni hayotiga yomonlik qilishdan qo'rqishadi ular hamma narsani o'rab olishadi ular hamma narsani judayam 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 qobiqqa solishadi mana shu insonlarni hayotda ko'rganmisiz ularning turishi ularning gumondorligi ularning shubhasi shunchalikki dunyoga ular shubha ko'zi bilan qora ko'zoynak bilan qora ko'zoynakni tagida judayam katta rashk shubha gumon rashk shubha gumon yomon o'ylar rashk shubha gumon yomon o'ylar bilan qarashadi ularning hatto har bitta asboblari ham sinib qolmasligi uchun sinib qolmasligi uchun ularning hatto har bir jihozlari va asboblari sinib qolmasligi uchun yana bitta yana bitta yana bitta o'ramga yana bitta gumonga yana bitta rashk vasvasasiga vasvasali fikrlarga sinib qolmasligi uchun chang bo'lmasligi uchun mikrob tushmasligi uchun e, ko'z tegmasligi uchun keyin birov qaramasligi uchun parda pardani orqasida yana parda e, oyna oynani tepasida yana bitta e, yopinchiq Uh, peyla peylani sinib qolmasligi uchun tagiga salafan uni yoniga salfetka chunki sinib qolmasligi uchun eshikka uh, uh, kamera ko'rmasligi ki uchun kirishi uchun bilmasligi ki uchun uh, yomon ko'z qaramasligi uchun uh, yana bitta shafyor yana bitta unga soqchi yana bitta unga quloq shunchalik ham og'ir hayot bo'ladimi bu insonlarni bir so'z bilan paranoyiklar shubha gumonli insonlar paranoidal shaxs buzilishlari deb atashimiz mumkin paranoidal shaxs buzilishlari bu aksentuatsiya ko'rinishida ham bo'lishi mumkin ya'ni uning xarakterida biroz o'sha bitta narsaga shubhali gumonli asosini qildiruvchan adaptatsiyasi bor ya'ni u odam kasal emas ruhiyati sog'lom ammo ruhiyatidagi o'sha xarakteri nosog'lom insonni paranaidal shaxs buzilishi deb ataymiz agar ular bolaligida hozir shubha bilan hozir qo'rquv bilan yashasalar ya'ni hozir ularni uyida birdaniga bang'ir bong'ir mang'ir urush bo'lib ketsa birdaniga shubha gumon bo'lib ketsa ya'ni hozir otasi keladi urush janjal bo'lib qoladi eshiklar taq taq taq, taq bo'lib ketadi hozir o'sha inson boshqacha bo'lib qolishi mumkin birtaniga ovqat pishirib bolalarni ovqatga chaqirib ovqatni o'rtasida qo'li bilan stolni musht tushirishi mumkin mana shu insonlardan ertangi kunda paranaidal shaxs buzilishlari ya'niki shubhali gumonli hayotdan yomon narsani kutuvchi insonlar shakllanishi mumkin paranaidal shaxs buzilishlari shu ularni asosi shubhli ularni asosi tanasini o'sha ushlab turgan ruhiyatini ushlab turgan asosni oti shubha gumon hisoblanadi uylanishdan oldin qizni oldi orqa tepa past avlod yen qon yetti makon hammasiga shubha bilan qaraydigan undan keyin har bitta so'zning tagida shubhali gumonli asosli asossiz gaplarni ilmoq tagidagi ilmoqlarni axtaradigan undan keyin esa hayoti davomida o'tirgan o'rni imzo chekkan joyi borgan joyi uni chaqirgan insonlar undan foydalanmoqchi bo'lganlar unga xotin bo'lib erga tegmoqchi bo'lganlar uni farzandlarini borgan joylari uni o'rtoqlari uning puli uning uyni tepasidagi shovqinlarni darajasi u uh, haqda aytyaptimi bu haqda aytyaptimi <coughs> nimadir ekan keyin nima bo'lar ekan qanchalik yashash qiyin bu insonlarni faqatgina o'zlari shubhada emas ana shu shubhani asosida tuhmat va birovni ustidan shikoyat qiluvchilar ham deb atashimiz mumkin paranaidal shaxs buzilishlari o'zlaridan emas o'zlariga juda yam ishonchlari ko'p haqiqatdan bu xotinni rashk qilmasa bo'lmaydi qarashi to'g'ri emas kiyinishi to'g'ri emas agar yopinib kiyinsa yopinib kiyingan insonni ichida ham ko'z qarashlari bo'lishi mumkin bu ko'z qarashlari ham hali shubhali deydigan qarashlar bilan yashaydigan insonni paranoiklar paranoidal shaxsiy tuzilishlar deb ataymiz ular yaqinlariga nisbatan gumonli bo'lsa rashk holatlari ular o'zlarini sog'ligiga gumonli shubhali bo'lsa o'zidan kasal laqtaradigan unaqa kasalmanda yo'qmikan unaqa kasalmanda yo'qmikan doktor oxirigacha tekshirdimikin doktor oxirigacha yozib ko'rdimikan doktor bu savolni manga berdimikan nimaga bermaganligi asosida nima ham turibdi ekan deydigan ipohondriklar samatafor buzilishlari bor o'zdan kasal laxtaradigan spidofobiyaga uchraganlar nifofobiyaga o'zidan kasal qidirishga o'zidan mikrob qidirishga mana shu yuvilmagan dasturxondan eshikni ruchkasidan salfetkadan restorandagi -e anavi -e ofitsiantni barmoq izlaridan e o'sha -e ovqatni pishirgan go'shtni so'ygan odamdan ham shubha gumon qilib avvalo axtarib avvalo bilib olib keyin yeydigan insonlarni biz paranoiklar deb ataymiz bu insonlarni uh, asosiy yashash g'oyasi shubha gumon rashkdan iborat bo'lib asosan ularni boshida ularni uh, hayotiga uh, ma'no kiritadigan uh, ideya deymiz ya'ni uh, judayam bir katta ideya ularni uh, o'sha aytgan gaplari tozaligi o'sha sog'ligiga ayolini pokligiga u yaqinlarini to'g'riligiga qizini noto'g'ri gapirmayotganligiga o'g'lini pulni noto'g'ri ishlatmayotganligiga hamma hamma hamm hamma joyga gumon bilan qarashi chexovning men sizlarga hozir kiyinib ko'rsatib berdim chexovning o'sha человек фуяре degan asaridagi o'sha haligi hattoki soatini fуtyarini ham futlyari borligi shubha gumonli paranoikdan iborat ammo u joyda o'sha qanchalik qiynalib yashaydigan o'sha chexovni asaridagi человек futari insonida yana bir narsa yoritilmaganki u kasallik qidirish ipoxondrik ya'ni shaxs buzilishi holatida qanday bo'ladi juda yam og'ir bo'ladi ya'niki nima deb aytmoqchiman men kasal bo'lib qolishdan qo'rqaman degan insonlar men nimaga tuzalolmayapman deganida o'zini ichidagi shubha va gumonga asoslangan xarakterini islohot qilishi va psixologni yordamidan keyin o'sha terapiya xarakter ustida ishlash kerakligi haqida sizlarga bir bayonot bermoqchiman demak ular judayam ko'p nima deydi g'urbatkash insonlar judayam ko'p aytaylik o'sha yaqinlariga azob beruvchi insonlar rashk qiluvchi asossiz rashk qiluvchi telegramini yoqib oluvchi gapirgan gaplarini yozib oluvchi yurgan yo'llariga shubha bilan qarovchi uyga kirgan mehmonlariga pishirilgan ovqatga uni kidiga uni nechkunligiga kunligiga xolodilnikni ichiga unga sarflangan pullarga sizga berilgan cheklarga ham shubha gumon <gümun> bilan qarovchi insonlardir endi bu insonlarni uh, nevrotik holatlari o'sha uh, sog'ligiga nisbatan bo'lsa qanday bo'ladi ayoliga nisbatan bo'lsa qanday bo'ladi shubha gumoni yaqiniga nisbatan bo'lsa qanday bo'ladi puliga nisbatan bo'lsa qanday bo'ladi endi o'zlaring tushunib olaveringlar va mana shu paranoik paranoydal shaxs buzilishiga uchragan insonni o'sha endi bu nevroz emas tushundinglar bu shaxs buzilishi endi ruhiyatida xarakterida shaxsiyatida o'zgarishlar ketyapti bularda bредовый рассройствоla ya'ni ya'ni vasvasa buzilishlari holati bo'lishi mumkin bu insonlarda vasvasa buzilishlari ya'ni бредовый расстройствоlardan tashqari tashqari ya'ni adaptatsiyaga bormaydigan o'sha sog'ligiga nisbatan o'sha psixozlar holatlari ham bo'lishi mumkin nima bo'lgan taqdirda ham hurmatli aziz suhbatdoshim siz o'zizda paranoidal shaxs buzilishi elementlarini ya'ni bir kichkina detalchalarini ya'ni sizga xos bo'lgan bir ikkita xarakterni ko'rib qoldingizmi o'zingizni ustingizda ishlashni taklif qilamiz va bizning xaraktera terapiya degan kursimizda mana shu şu, sizdagi shubha gumonli xarakterni yo'qotib sog'ligingizga nisbatan oilangizga nisbatan kelajagingizga nisbatan ertak bolam nima bo'lib qoladi nima edi degan yopishqoq fikrlaringizga nisbatan o'zgarishni xohlasangiz faqatgina bitta o'sha xotirangizdan o'chirib tashlashdan tashqari siz xarakteringizni o'zgartirishingiz shakllantirishingiz islohot qilishingiz kerak bizga murojaat qiling va xarakter terapiya kursimiz bilan biz bilan ishlang bu kurs onlayn ishlanadi va har bir insonni o'ziga bog'liq bo'lgan o'zi tushunib yetgan mana shu sizga aytib o'tgan o'ziga yaqinlariga azob berayotgan azoblardan qutulishiga asosan o'zi qutulib yaxshi yashashiga halovatli yashashiga yordam beramiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki hamda bizning mana shu barcha platformalarimiz youtube instagram telegram hamda facebook tarmog'i orqali ham bizga murojaat qilishingiz mumkin va kursimizga yoziling